sahaba nahatta bir tushkunlikka tushgan holda o'tirardi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Umoma, sizga nima bo'ldi?" deb so'radi. "Ya Rasululloh, g'amlar ko'p, qarzlar ko'p. Mana shu narsalar meni qiynab qo'ydi" dedi. Dardini kimga aytayapti? Abu Umomaga otasidan ham, onasidan ham, hatto o'ziga o'zi mehribon bo'lgandan ham mehribonroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytayapti. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga to'shab berib qo'yganida payg'ambarimiz bu qilgan yaxshiligi faqat Abu Umoma bilan cheklanardi. To'g'rimi? Lekin payg'ambarimiz shunday bir tavsiyani aytdilarki, o'zidan keyin keladigan, mana shu Abu Umomadan keladigan hamma ummatga, keyin keladigan hamma ummatlarga payg'ambarimiz ko'rsatmani berib qo'ydi. "Ey Abu Umoma, afala uallimuka kalaman idza qultahu azhaballohu hammaka va qada anka daynaka." "Ey Abu Umoma, sizga shunday bir so'zlarni o'rgataymi? Agar shu so'zlarni aytadigan bo'lsangiz, Alloh g'amlaringizni ketkizadi, qarzlaringizni uzadi, ado qiladi" dedi. Ya'ni quruq kalima birodarlar. "Voy, pul ketmaydi bunga. Bunga aborot kerak emas. Alohida vaqt ajratishlik kerak emas. Rasulullohga Alloh taolaning rahmati bo'lsin." Shunday bir duo o'rgataymi? Shu duoni o'qisangiz, g'am ham ketadi. Har qancha katta bo'lmasin, Alloh taolo uchun hech narsa emas sizning g'amingiz. Va qarzingiz har qancha katta bo'lmasin, Alloh uchun hech narsa emas. Faqat ixlos bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib ochishlik kerak bu duoni. "Har rostlar o'rgating" dedi. Payg'ambarimiz nima o'rgatyapti? Shunday kalimani o'rgataymi? Agar shuni aytsangiz, Alloh hamma yo'g'ingizni hal qilib beradi. Allohga rahmat bo'lsin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. "Hay Rasululloh, o'rgating" dedi. Uzoq sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qul ida asbahta va ida amsayta." Tong yottirsangiz yoki kechkirgizsiz, ya'ni ikki mahal, ertalab va kechki payt. "Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri rijal." Faqat iymon bilan, e'tiqod bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib, Parvardigora, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va yalqovlikdan panoh tilayman. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh tilayman. 8 ta narsa.